Beshinchi bo'lim. Sizning o'ta darajadagi fidoyiligingiz. G'oyaga o'ta darajada berilib ketib, boylikka ega bo'lishingiz, kutganlaringizdan ko'ra yaxshiroq natijalarga erishishingiz mumkin. Quyida ana shu haqda gap boradi. Bu g'oya sizga mislsiz baxt saodat ato etadi. Ana shu tufayli sizdagi o'ziga xoslik bor bo'yi bilan namoyon bo'ladi. Va shunday ulkan va samimiy e'tirof hamda mehr-muhabbat baxsh etiladiki, bu ilgari hatto sizning xayolingizga ham kelmagandir. Bu g'oya mohiyatini bir necha bor hissiyotli shaklda uning mualliflaridan biri Lloyd Douglas ifodalab bergan edi. Diniy rutbasidan voz kechgan Douglas yanada ko'proq ruhlanishni qamrab oluvchi ta'limot shaklini tanlab, unga murojaat qildi. U romanlar yoza boshladi. Douglas ruhoniy bo'lganida qavmi 100 kishidan iborat edi. Uning kitoblari minglab adadda chiqa boshladi. Kino asarlari esa millionlab odamlar qalbidan joy oldi. U har kimga o'sha asosdagi bir xil maktub bilan o'z fikr-o'ylarini bayon eta boshladi. Bu holat Douglasning o'ta darajadagi fidoyilik nomli romanida yorqin aks etgan. Mazkur tamoyil shu qadar ochiq-oydin taqdim etilganki, kim unga ko'proq muhtojlik sezsa, uni tezda payqamasligi mumkin. Uni bitta oddiy jumla bilan ifodalasa bo'ladi. Yaqin kishilarga yordam berish g'oyasini rivojlantiring. U ulug'vor g'oyadir. Hech qanday tuhfa, mukofot, to'lov yoki maqtovlarni kutmasdan natijalarni o'zingiz bilan baham ko'ring. Eng asosiysi, o'zingizning yaxshi xatti-harakatlaringizni ko'z-ko'z qilmang. Siz shu tariqa qandaydir universal qonunning kuchini ishga tushirasiz. Bor kuchingiz bilan o'zingizning yaxshi ishlaringiz uchun beriladigan to'lovlardan mutlaqo xolis nari turing. Ana shunda sizga rahmat va mukofotlar yomg'iri yog'ilgaydir. Har qanday kishi, u kim bo'lishidan qat'iy nazar, o'zining ulug'vor g'oyasiga ega bo'lishi mumkin. Har qanday tirik mavjudot o'zining bir qismini ajratib, boshqalarga ko'mak berishi mumkin. O'zingizda ulug'vor g'oyani rivojlantirish uchun boy yoki qudratli bo'lish shart emas. Inson o'tmishdami, hozirmi, kim bo'lishidan qat'iy nazar, u o'zida boshqalar uchun foydali bo'lishdan iborat olovli istakni uyg'otishi mumkin. Ulug'vor g'oya sohibi bo'lgan qandaydir gunohkorning boshidan o'tganlarni misol qilib olishimiz mumkin. Siz uning nomini bilmaysiz. Ismi sir. Bir kuni unga Amerika o'smirlari klubi uchun uncha katta bo'lmagan xayr-ehson so'rab iltimos qilishdi. Klubning yagona vazifasi bolalarda fe'l-atvorni shakllantirish edi. Ammo u xayr-ehson qilishdan bosh tortdi. Buning ustiga u nojoiz holda shu mavzuda gaplashgani kelgan kishi bilan qo'pol muomalada bo'ldi. "Keting", deb baqirdi u. "Kimki mendan pul so'rasa, qayd qilgim keladi, jonga tegdilaring", dedi. Klubdan kelgan vakil ortiga yo'naldi. Ammo eshik oldida biroz to'xtab, unga do'stona nazar tashladi. "Ehtimol siz muhtoj kishilarga o'zingizda borini baham ko'rishni istamassiz. Ammo buni men xohlayman. Men siz bilan birga o'zimda bo'lgan ozgina zig'ircha ibodatni baham ko'raman. Allohim sizni o'z panohida asrasin", dedi u. Shundan so'ng shaxt bilan burilib chiqib ketdi. Gap shundaki, o'smirlar klubi vakilining o'sha damlarda dili yorishib ketgan va quyidagi so'zlarni eslagan edi. "Yo'q, menda oltin ham yo'q, kumush ham yo'q. Ammo menda nimaiki bo'lsa, barini senga baxshida etaman." Oradan bir necha kun o'tgach, ajabtovur voqea ro'y berdi. Klub vakili idorasining eshigini o'sha "keting" deb baqirgan kishi ochib,
kirsam bo'ladimi deb so'radi. U o'ziga tegishli narsaning bir qismini keltirgan, buni baham ko'rmoqchi edi, ya'ni $500,000 yozilgan chekni. U chekni stol ustiga qo'yar ekan shunday dedi: "Buni sizga bitta shart bilan beraman. Hech kim hech qachon men qilganimni bilmasligi kerak." "Nima uchun?" degan savol berildi. "Men haqimda bu o'g'il-qizlar yaxshi inson ekan deyishlarini istamayman. Axir men ilohiy emasman, gunohkorman" dedi. Shuning uchun uning nomini siz hech qachon bilolmaysiz. Faqat o'smirlar klubi vakili va butun mavjudotga hayot baxsh etuvchi biladi xolos. Bu gunohkorning ismi uning pullari o'zi yo'l qo'ygan xatoliklardan, yomonliklardan o'smirlarni xalos etish uchun yordam berishga sarflanadi. Balki siz ham xuddi o'smirlar klubi vakili kabi ortiqcha pulingiz bo'lmasa-da, ammo o'zingizda neki bo'lsa o'shani baham ko'rarsiz. Va siz ham xuddi shu kabi buyuk ishning bir qismi bo'lib qolarsiz. Siz ham ehson qilayotgan paytda bu ishni sidqidildan samimiy bajararsiz. Insondagi o'zi ega bo'lgan narsalarning eng qimmatlisi uning pinhoniyligi va sezilmas darajada ekanligidir. Hech kim uni olishi mumkin emas. Uni boshqalar emas, faqat o'zi o'zgalar bilan baham ko'rishi mumkin. Siz boshqalar bilan qancha ko'p baham ko'rsangiz, shuncha narsaga ega bo'lasiz. Agar bunga shubhangiz bo'lsa, uni sochib tashlab, uchragan kishiga yuzingizda tabassum arg'umon etishingiz kerak. Shirin so'z, xushmuomala javob, nazokat, xush odob, astoydil tilak, sabr toqat, qo'llab-quvvatlash, orzu-umid, sharaflash, ma'qul deb topish, ezgu o'y-fikrlar, yaqin kishilarga mehr-muhabbat namoyon etish, vijdonsiz kishilarga va dindorlarga va'z-nasihat, butun vaqt-soatni jahdu jadal bilan ana shunday to'g'ri ishga bag'ishlang. Agar siz tajriba o'tkazish uchun yuqorida tilga olinganlar bilan baham ko'rmoqchi bo'lsangiz, biz bir necha bor boshqalarga o'rgatish jarayonida duch kelgan jarayonga, ya'ni bu kimga zarur bo'lsa, unga o'zlashtirish ancha qiyin ketishiga ishonch hosil qilasiz. Kerakli xatti-harakatni ishga solish ko'nikmasi ko'pincha o'z-o'ziga namoyon bo'ladi. Inson toki buni haqiqiy ravishda o'rganib olmas ekan, u o'zidan keyin qolgan kishi boshqalar bilan baham ko'rganini, o'sib ko'payganini, boshqalardan sir saqlagan narsasi kamayganini aslo tushuna olmay qolishi mumkin. Shuning uchun o'zingizda mavjud bo'lgan barcha yaxshi va yoqimli narsalarni o'zgalar bilan baham ko'ring va yomon hamda yoqimsizlarini yashiring. Buyuk ishning bir qismiga aylaning. Biz bir ayol bilan tanish edik. U bisotidagi yakka-yu yagona farzandidan, ajoyib, hammaga quvonch baxshida etadigan qizidan ayrilgan edi. Qayg'usini ozgina bo'lsa-da yumshatish uchun bu ayol o'zini buyuk g'oyaga bag'ishlab, uning bir bo'lagiga aylandi. Hozirgi kunda u bizning dunyomizni yaxshi tomonga burish uchun ishlayotgan ko'p kishilar tomonidadir. Bu ayol olib borayotgan maroqli ish hamda uning ulug'vor g'oyasi go'zalligidan g'oyatda ta'sirlanib, biz unga xat yozdik. Unga ulug'vor g'oyasini rivojlantirishga nimalar olib kelganligini biz bilan baham ko'rishini iltimos qildik. Ayol bizga shunday deb javob berdi: "Qizimni, sevimli farzandimni yo'qotganimning achchiq alam qayg'usi meni aslo tark etgani yo'q. Mehr-muhabbat bilan kurtak ochgan, sevgi bilan qorilgan bu qiz bizning kelajagimiz va tom ma'nodagi orzu-umidimiz edi. Yaratgan bizning farzandimizni o'z dargohiga chaqirib oldi. U 14,5 yoshda edi. G'am-alamlarimizni ifoda etuvchi so'z topilmadi. Kelajakning oldindan sezilgan lazzati g'am, g'ussa va dard bilan almashdi. Go'yo hayotimizning chirog'i so'ndi.
Hayotimizni nimaiki to'ldirib turgan bo'lsa, bo'm-bo'sh bo'lib qoldi. Barcha shirin narsalar zaharga aylandi. Erim ikkimizning o'rnimizga boshqa odam bo'lganda ham o'zini shunday tutardi. Butun borlig'imiz nima uchun degan o'zgarmas savol qarshisida to'planganday bo'ldi. Erim ishdan bo'shadi. Biz uyimizni sotdik. Achchiq haqiqatdan biroz uzoqlashish uchun sayohat qilish harakatiga tushdik. Faqat haqiqatning o'sha shafqatsiz voqeasiga to'qnash kelganda qayg'u, g'am va xotiralardan qochish mumkin emasligini anglab, yana qaytib keldik. Asta-sekin, juda sokin tarzda biz xotirjamlik, ruhiy halovat izladik. Hech narsa topa olmadik. Chunki istak-mayillarimiz o'z-o'zimizga qaratilgan edi. Faqat oylar mobaynidagi azobli o'y-fikrlardan so'ng men mazkur voqea bilan murosaga kelishga urina boshladim. Bularning bari farzandlarga ega bo'lish, mustahkam sog'lik, xavfsizlikni his etish, Allohning peshonamizga yozgan qismati bizga atalgan ne'mat ekan. Bu abadiy ne'matlarning har birini oxir zamonda yashovchi har bir kishi ishonch bilan qabul qilib oladi. O'z-o'zidan ma'lumki, ularni ehtiyot qilib saqlash va uning haqiqiy ahamiyatini hamda ulkan va to'la to'kis qiymatini ardoqlash kerak. Qolgan ne'matlarni o'zimda saqlab qolish uchun qanday huquqlarni qo'lga kiritishim kerak edi? Men o'z minnatdorchiligim va mehr-muhabbatimni erimning muhabbatini menga qoldirgani uchun, shunday ulug' mamlakatda yashash imkoni berilganligi uchun, 5 ta sezgi a'zomni saqlagani uchun, ularni ato etgani uchun, atrofimni nimaiki yaxshi narsalar o'rab turgan bo'lsa, menga o'shalarni baxshida etganligi uchun Allohga behisob shukrlar qilaman. Bularning barini tushunganimdan so'ng barcha urinishlarim to'g'ri yo'nalish ola boshladi. Parvardigori olam meni eng qimmatli xazinamdan mahrum qilgan bo'lsa-da, uning o'rniga odamlar qayg'usiga sherik bo'lish, barchamizni ko'mib tashlagan muammolarni yaxshiroq anglash qobiliyatini ato etdi. Shunga ko'ra men boshqalarga qanchalik ko'p yordam berishga intilsam, judolik bilan bog'liq alamlarni siqib chiqarish fikri shu darajada tez kelardi. Men jamoatchilik ishida o'zimga boshpana axtarishga harakat qildim. Oxir-oqibat ozroq to'plagan boyligim va merosimni sevimli qizimga emas, balki insoniyatga qoldirish imkoniyati bo'larmikan? Ana shu savolga javobni men orzu-umidlar shahridan topdim. Hozir ham bu xuddi vaqtning o'tishi bilan aniq tarzda mening ruhiy xotirjamligimni ulug'vor g'oya deb atayvering. Men sevimli kishilaridan judo bo'lgan barcha insonlarga o'zgalarga xizmat qilib, ruhiy halovat hamda xotirjamlik topishlarini sidqi dildan tilayman. Hozir Orzu-umidlar shahri Milliy tibbiyot markazi mijozlarni mutlaqo bepul davolashni amalda qo'llamoqda. Markaz xodimlari oliy insonparvarlik tuyg'ulariga amal qilib va inson o'z aka-ukasiga qo'riqchi degan ishonchdan kelib chiqib xizmat ko'rsatadilar. Bu hayratlarga limmolim ona ham ana shu haqiqiy ulug'vor g'oyadan ruhiy xotirjamlikka ega bo'ldi. Ulug'vor g'oya bilan qurollangan odam nimaga ega bo'lsa, o'zi ham uning bir bo'lagiga aylanadi. Shu bilan birga butun boshli millat ham, butun dunyo ham fidoyilik kasb etishi mumkin. Orison Suyet Marden o'zidagi borini barcha bilan baham ko'rardi. U salbiy tarzda dunyoni idrok etishni tajribaga asoslangan, ya'ni ijobiyiga almashtirib, ulug'vor g'oyani rivojlantiradi. Kitoblardan aniqlangan fikrlar urug'idan ulug'vor g'oya o'sib chiqdi. Orison Marden 7 yoshida yetim bo'lib qoldi. U o'smirligida shotlandiyalik Samuel Smailning O'zini kamolga yetkazish nomli kitobini o'qib chiqdi. Samuel ham xuddi Marden kabi yetim edi. U o'smirligidayoq muvaffaqiyatga erishishning sirlarini topdi.
o'zini kamolga yetkazishda tilga olingan fikrlar urug'i Mardenga kuchli xohish istak uyg'otib, ulug'vor g'oya darajasida o'sdi. Keyin uning dunyosini hayotda eng yaxshi pog'onalardan biriga olib chiqdi. Shitob bilan ko'rsatilgan iqtisodiy o'sish davrida 1893-yilgi sarosimalar mobaynida Marden 4 ta mehmonxona sohibi bo'lib, ularni o'zi boshqarar edi. Mehmonxonalar boshqaruvini boshqalar qo'liga berganidan so'ng, u bo'sh vaqtini kitoblar yozishga bag'ishladi. Ish mohiyatiga ko'ra, Mardenning kitob yozishga bo'lgan istagi yoshlarni qiziqtirishga, ularda rag'bat uyg'otishga xizmat qilishi, u xuddi o'zini kamolga yetkazish kabi tuhfa bo'lmog'i kerak edi. Marden qo'lyozmasi ustida qunt bilan ishladi. Bu jarayon og'ir zarba boshga tushguncha davom etdi. Marden mazkur kitobini oldinga qarab undash deb atadi. Uni baloga giriftor qilgan badbaxtlik faqat bitta erkakni sindirganda ham mayli edi. To's-to'polon sarosima 1893-yilda ro'y berdi. Mardenga qarashli 2 mehmonxona batamom yonib ketdi. Uning deyarli tugatgan qo'lyozmasi yaroqsiz holga keldi. Mardenning ko'rinib turgan butun boyligi chippakka chiqdi. Ammo Mardenda dunyoni tajriba asosida ijobiy idrok etish hissi qoldi. U atrofga nazar tashlar ekan, mamlakatga va o'ziga nisbatan ro'y bergan hodisalar ustida uzoq mulohaza yuritdi. Eng avvalo sarosima qo'rquv sababli paydo bo'lgan degan xulosaga keldi. Bu qo'rquv dollarning qiymati tufayli yuz bergan. Bir necha yirik korporatsiyaning yemirilishidan kelib chiqqan qo'rquv edi. Bu sarosima va qo'rquv aksiyalarning kursiga taalluqli sanoatdagi hayajonlar oldidagi qo'rquvdan iborat edi. Ushbu xavotirlarning bari qimmatli qog'ozlar bozorini halokatga olib keldi. 567 ta bank, qarz beruvchi va tarmoqli kompaniyalar, uning ortidan esa 166 ta temir yo'l kompaniyasi kasodga uchradi. Butun mamlakat bo'ylab ish tashlash to'lqini yoyildi. Ishsizlik millionlab taqdirlarga suqilib kirdi. Qirg'oqchilik va jazirama fermerlarning yig'ib qo'ygan hosiliga o'z ta'sirini o'tkazdi. Marden moddiy ashyolardan va inson hayotidan qolgan qutgan kultepalarga nigoh tashladi. Ana shunda millatni va uning odamlarini hayotga ruhlantirish uchun vosita axtarishga kuchli ehtiyoj sezdi. Mardenga boshqa mehmonxonalarni boshqarishni tavsiya etishdi. U rad etdi. Mardenni ulug'vor g'oya bilan mashg'ul bo'lish istagi butunlay qamrab olgan edi. U buni tajriba asosida dunyoni ijobiy idrok etish tamoyili bilan birlashtirdi. Mardenning shiori o'z-o'zini dalillar bilan asoslash, ya'ni motivatsiyaning o'ziga xos formulasi edi. Har qanday qulay hodisa buyuk imkoniyat demakdir. Shunday vaqtlar bo'lganki, mamlakat dunyoni tajriba asosida ijobiy idrok etish borasida yordamga juda muhtoj edi. Endi esa har doimgidan ham ortiq darajada unga muhtojdir, deb aytdi u do'stlariga. Marden izvoshchiga qarashli hovlida istiqomat qilib, bir haftada $1,5 umr kechira boshladi. U kecha-yu kunduz tinmay ishlar edi. 1893-yilda Mardenning Oldinga qarab undash asarining 1-nashri bosilib chiqdi. Kitob yaxshi qabul qilindi. Undan jamoat maktablarida qo'llanma va sinfdan tashqari o'qish darsligi sifatida foydalanila boshlandi. Firmalar ma'muriyati kitobni o'z xizmatchilariga bepul tarqatdi. Mashhur pedagoglar, davlat arboblari va diniy idora vakillari, barcha sohaga taalluqli menejerlar Oldinga qarab undashni maqtab, uni dunyoni ijobiy idrok etishning kuchli rag'batlantiruvchi omili deb hisobladilar. Mazkur kitob dunyoning 25 tilida nashr etilganligini aytish joizdir.
u millionlab nusxada tarqalib ketdi. Marden muvaffaqiyatga erishish va omadsizlikda xarakter xuddi qirrador tosh kabi ahamiyat kasb etadi degan aqidaga qat'iy ishonardi. U moliyaviy va ish yuritish sohalarida muvaffaqiyatga erishish sirlarini o'rgandi. Shu bilan birga tinmay dollar ortidan quvish hamda barcha sohaga suqilib kiruvchi ochko'zlikka qarshi kurashdan aslo charchamadi. Uning aqidasiga ko'ra, hayot kechirish uchun shunchaki ishlashdan iborat poyonsiz darajada yaxshi mashg'ulot bor. Hayotda munosib o'rin topib yashash kerakligi ana shundan iborat. Marden ta'lim bergandiki, millionlarni taxlab qo'yganlar orasida ham avvalgidek omadsizligicha qolganlar bor. Kimki oilasi, amal martabasi, sog'ligini, bir so'z bilan aytganda barchasini dollar to'plash uchun qurbon qilsa, qanchalik boylik jamg'argan bo'lmasin, hayotda omadi kelmagan odam aynan o'sha hisoblanadi. Shu bilan birga u ishda muvaffaqiyatga erishish uchun prezident yoki millioner bo'lishi shart emas deb o'rgatadi. Aftidan Marden uchun oliy mukofot shundan iborat ediki, uning oldinga qarab undash kitobi barcha millatlarning salbiy holda dunyoni idrok etishini tajribaga asoslangan holda ijobiy idrok etishga o'zgartirishi uchun qo'llanma vazifasini o'tadi. Uning butun dunyoga ta'siri juda sezilarli bo'ldi. Marden ishtiyoq bilan bo'lgan xohish-istak harakatga katta turtki beradi. Usiz buyuk muvaffaqiyatga aslo erishib bo'lmaydi deb ko'rsatadi. Guvohi bo'lganimizdek, Orison Swett Mardendan ulug'vor g'oyasini reallikka aylantirish uchun jasorat va fidokorlik talab qilindi xolos. Haqiqatdan ham ulug'vor g'oyaga rioya qilish jasorat talab etadi. Ehtimol yakka qolganda ekspertlarning kulgusi va beparvoligiga qarshi turishga to'g'ri kelar. Juda ko'plab birinchi ixtirochilar, ijodkorlar, kashfiyotlar, faylasuflar va daholar kabi siz ham o'zingizga nodon, aqldan ozgan yoki miyasi sal aynigan degan sharaflarga sazovor bo'larsiz. Mutaxassislar qat'iy qilib, siz o'ylagan narsalarni amalga oshirib bo'lmaydi deya ta'kidlashadi. Ammo vaqt o'tgan sari bu qat'iy ishtiyoqdan iborat istak va to'xtovsiz zo'r berishdan iborat harakat siz tomoningizdan ulug'vor g'oyangizni hayotga tatbiq etishga olib keladi. Sizga qachonlardir buni bajarishning aslo iloji yo'q, buni hech qachon qilolmaysan degan gaplar aytilgan edi. Hozir esa siz buning bajarishni yo'lini topdingiz. Ulug'vor g'oyalar o'z yo'lida barcha to'siqlar bo'lishiga qaramay g'alaba qozondi. Ko'p yillar muqaddam Chicago universitetining qandaydir talabasi sheriklari bilan Sir Artur Doylening spiritizm deb ataluvchi ma'ruzasiga kelishdi. Aslida ular bu yerga biroz ko'ngil ochish uchun tashrif buyurishgandi. Artur Doyle ustidan kulishni ham o'ylagan edilar. Ammo o'sha talabalardan biri Brian ma'ruzachining so'zlari jiddiyligidan hayajonga tushdi. U jiddiy ravishda quloq sola boshladi. Ayrim g'oyalar Ryan'da shunday taassurot qoldirdiki, ularni siri xayolidan chiqarib tashlay olmadi. Artur Conan Doyle mashhur kishilar, ruhiy holatlar sohasida ter to'kkan insonlarga tayanib so'z yuritgan edi. Oradan bir necha yil o'tgach, Kaliforniyadagi Duke universiteti parapsixologiya laboratoriyasi direktori Dr. Ryan buni shunday izohlagan edi. U yerda kollej talabasi bilishi kerak bo'lgan masalalar to'g'risida fikr yuritiladi. Ma'ruza davomida va uning yakunida men ulardan ayrimlarini tushuna olmadim. Masalan, noma'lum narsalarni izlash yo'llari va hokazolarni tushunmadim. Menda o'sha kunlardagi ta'lim tizimining qator kamchiliklari ravshan bo'lib qolgandi. Ryanni har bir kishining yangi bilimlarini himoya qilish erkinligi muammosi qiziqtirib qo'ydi.
Haqiqatni izlash har qanday shakl yoki turda qatag'on qilingan doiradagi tizim sha'niga nisbatan qahr-g'azab bilan gapira boshladi. Unda insonning ruhiy imkoniyatlari haqidagi haqiqatning ilmiy uslublarini bilish xohish istagi avj olardi. Bu qizg'in xohish istak ulug'vor g'oyaga aylandi. Rayan o'zining butun hayotini kollejda dars berishga bag'ishlashni rejalashtirgan edi. Uni ogohlantirib, shunday ajoyib nomga ega bo'la turib, imkoniyatlarni kengligiga qaramay, butun umrini kollejda o'tkazish juda qaltis ish-ku deyishgan edi. Do'stlari va kollej professori Rayanning ustidan kulishdi va uni bema'nilikdan qutqarmoqchi bo'lishdi. Kimdir esa uni hatto chetlashtirishga ham urindi. Mening o'zim buni bilishim kerak, dedi Rayan ilmiy davralardan birida. Do'sti unga, agar sen shu haqda biror narsa bilib olsang, uni o'zingda saqlab qo'ygin. Baribir senga hech kim ishonmaydi, dedi. U haqiqatdan ham ancha vaqt o'zining kashfiyotlari to'g'risida churq etmadi, toki ularga qat'iy ilmiy tasdiq topilguncha indamadi. Bugun esa u butun dunyo miqyosida xizmat ko'rsatgan hurmatga sazovor mutaxassisdir. Uning 45 yillik taqiqlar, beparvolik, dushmanlik hamda masxarabozliklarga qarshi qat'iy olib borgan kurashi hammasidan ko'ra har bir qarich yer uchun shafqatsiz jangni eslatar edi. Eng katta hamlalardan biri doktor Rayanni yillar davomida doimiy ta'qib etgani, tadqiqotlari doirasini kengaytirish uchun unga kerakli mablag'larni ajratmaslik edi. Rayan ixtiyoridagi yakkayu yagona elektroensefalograf ham axlatxonadan topilgan qurilma va asboblardan jamlanib yig'ilgandi. Ushbu uskuna yaroqsizligi bois qaysidir shifoxonadan chiqarib tashlangandi. Sizda ham qachonlardir o'zingizda ulug'vor g'oyani rivojlantirib, ulug' ishning bir bo'lakka aylanish, bisotingizda borini boshqalar bilan baham ko'rish g'oyasi paydo bo'lganmi? Agar shunday bo'lsa, ko'pgina kollej va universitetlardagi professorlarning ulug'vor g'oyaga fidoyilik ko'rsatib, bilimning turli sohalarida haqiqatni topish va o'z kashfiyotlarini insoniyat manfaatiga aylantirishga harakat qilishayotganligini anglab yetasiz. Bu odamlar hamisha shu ish bilan band. Ular mazkur haqiqatni axtarish bilan mashg'ul. Ularga kerakli jihoz olish uchun mudom pul yetishmaydi. O'zlarini ta'minlash uchun mablag'lari yo'q. Boshqalar kabi shu loyiha ustida o'sha band va hokazo. Siz ana shunday ishning bir bo'lakka aylanishingiz va o'zingizning shaxsiy ulug'vor g'oyangizni amalda qo'llashingiz mumkin. O'z ishiga o'ta darajada berilib ketgan bunday insonlarni deyarli har bir kollej yoki universitetda topish mumkin. Pul va ulug'vor g'oya. Ehtimol kimdir so'rab qolar, pul va ulug'vor g'oyani qanday qilib yonma-yon qo'yish mumkin? Xuddi shu savolni bizga berganingizda edi, pul nima uchun yomon bo'lib qolar ekan, deb javob bergan bo'lardik. Pullar yaxshimi? Shunday qilib, pullar yaxshimi? Salbiy tarzda dunyoni idrok etuvchi ko'plab kishilar barcha yovuzliklarning ildizi pulda deyishadi. Ijobiy tarzda fikrlaydiganlar esa barcha yovuzliklarning ildizi pulga muhabbat qo'yishda deb boshqacha aytishadi. Bu ikki aniqlovchi o'rtasidagi farq juda katta, vaholanki ular ikkita so'zdan iborat xolos. Bizning jamiyatda pul ayirboshlash vositasi rolini bajaradi. Pul bu kuch-quvvat. Har qanday kuch kabi uni farovonlikka ham, yovuzlikka ham aylantirishi mumkin. O'yla va boy bo'l kitobi minglab kitobxonlarni dunyoni tajriba asosida ijobiy idrok etish yordamida katta boylik jamg'arishga rag'batlantiradi. Ularning fikr-xayolini hammadan ko'ra mazkur kitobda jamlangan Henry Ford, William Wrigley, Henry Doherty, John Rockefeller, Thomas Edison, Phelan, Julius Rosenwald, Edward Bok va Andrew Carnegie kabi kishilarning tarjimai holi hayratda qoldirdi.
Bu insonlar tomonidan turli-tuman fondlar tashkil etilgan bo'lib, ularning hisob raqamida hozirgi hisob-kitob bilan yondashilsa, 1 milliard dollardan ziyod mablag' bor. Bu pullarning bari butunlay xayr-ehson, diniy va ta'limiy maqsadlar uchun qo'shilgan. Hozir mazkur fondlarning grantlar hamda boshqa masalalar bo'yicha xarajatlari bir yilda 200 million dollardan oshib ketadi. Endryu Karnegi hayoti bilan tanishgan kitobxon shunga ishonch hosil qiladiki, Karnegi nimagaki ega bo'lgan bo'lsa, barini boshqalar bilan baham ko'rdi. Aslini olganda, Endryu Karnegi bo'lmaganida qo'lingizdagi kitob ham yozilmas edi. Shuning uchun kitob aynan unga, shundan kam bo'lmagan holda sizga bag'ishlangan. Keling, Karnegi haqida va siz to'g'ringizda gaplashamiz. Uning falsafasidan nimanidir o'rganib chiqamiz. Ko'ramiz, uni sizning hayotingizga qanday qilib tatbiq qilish mumkin bo'larkan. Jon falsafa qanday qilib ulug'vor g'oyaga aylanadi. Kambag'al Shotland muhojirining o'g'li Amerikadagi eng boy insonga aylandi. Uning hayotidagi ruhlantiruvchi voqealarni uyg'otuvchi falsafasini Endryu Karnegining Tarjimai holi nomli kitobidan topish va tanishish mumkin. Bolalik chog'idan boshlab butun hayoti davomida Karnegi o'zining sodda falsafasidagi asosiy tamoyillarga tayanib yashadi. Bu bir jumlada jamlangan edi. Sen hayotdan olmoqchi bo'lgan barcha qimmatli narsalar mehnat qilishga arziydi. Ushbu Jon ulug'vor g'oya o'sib boraverdi. Karnegi umrining oxiriga qadar uzoq yillar qunt bilan ter to'kdi. O'zining haddan ziyod boyligini donishmandlarcha zamondoshlari bilan baham ko'rdi va bo'lajak avlod vakillariga bo'lishdi. U tiriklik chog'ida 1,5 milliard dollar miqdoridagi boyligini grantlar tarzida taqsimlab berishga ulgurdi. Kutubxonalarni ta'sis etish uchun bir necha million dollar sarfladi. Bu uning mashhur tamoyillarini amalga oshirishga misol bo'la olardi. Sen hayotdan olmoqchi bo'lgan barcha qimmatli narsalar mehnat qilishga arziydi. Va kutubxonalarda saqlanayotgan kitoblar, ularni kim mehnat qilib, kim o'qib o'rganayotgan, ularda yashiringan bilimlarga erishayotgan, ulardan tushunchalar olayotgan va donishmandlik to'playotgan bo'lsa, o'shalar foyda keltirgan edi va hanuzgacha naf keltirmoqda. 1908-yilda 18 yoshda bo'lgan Napoleon Hill jurnalda reportyor bo'lib ishlar. Topgan pulini kollejdagi o'qishi uchun sarflardi. Buyuk po'lat qo'yuvchi, faylasuf va saxovatpesha insondan intervyu oldi. Ilk intervyu 3 soatga cho'zildi. So'ng bu buyuk inson yigitni uyiga taklif qildi. 3 kun davomida Karnegi Napoleon Hillni o'z falsafasining barcha nozik jihatlaridan voqif qildi. Suhbat oxirida yosh jurnalistga muvaffaqiyatlar zamiridagi oddiy tamoyillarni o'rganish, tadqiq qilish va hayotda o'z o'rnini topish uchun umrining eng kamida 20 yilini bag'ishlashni tavsiya etdi. Endryu Karnegi Napoleon Hillga buyuk boyliklarning bari puldagina emas, balki o'zi aniqlangan muvaffaqiyatlar falsafasida deb aytgan edi. U Napoleon Hillni o'zining vakolatlariga ega vakili deb hisobladi. Uni barcha qiziqish bilan butun dunyoga baham ko'rishga chaqirdi. Karnegi o'z-o'zini dalillar bilan asoslash, ya'ni motivatsiya formulasidan foydalanish tufayli baxt-saodatga erishish, jismoniy, ruhiy va psixik salomatlikka va demakki boy bo'lish mumkinligini bilar edi. Odatda inson tirik ekan, kimni sevsa, moddiy boyligining bir qismini u bilan baham ko'radi yoki unga merosini vasiyat qilib qoldiradi. Ammo agar har bir kishi o'z falsafiy qarashlari unga baxt-saodat keltirgan, jismoniy, psixik, aqliy va ruhiy sog'lomlik baxsh etgan,
va shu tufayli boylik ishlab olishiga yordam bergan sirlarini meros qilib qoldirganida bizning dunyomiz yanada yaxshiroq bo'lar edi. Endryu Karnegi ana shunday qilgan edi. Bu borada Napoleon Hill yozib qoldirganlari juda mos tushadi. Ularga, ya'ni tamoyillarga rioya qilganligi tufayli Karnegi juda ulkan boylik to'plashga muvaffaq bo'ldi. Bundan har qanday xohlagan kishi o'shanday muvaffaqiyat bilan foydalanishi mumkin. Barcha narsaga erishgan, ulug'bor g'oyaga fidoyilik qilgan, bisotida borini boshqalar bilan baham ko'rgan insonlardan yana biri Michael Benedum edi. Uning yaqin do'sti Qo'shma Shtatlar senatori Jennings Randolphning aytishiga ko'ra, Benedum haftasiga $20 maosh beriladigan ish boshlab, mamlakatning eng boy kishilari darajasiga yetgan edi. Uning boyligi $100 million oshib ketdi. Benedumning bunday martabaga erishishiga mutlaqo tasodifiy voqea sabab bo'lgandi. U 25 yoshlarida poyezdga ketayotib, yoshi katta kishiga nazokat ila o'z joyini bo'shatib berdi. Benedum uchun bu harakat qandaydir o'z-o'zidan bo'lmog'i kerak edi. Keksa kishi esa Southern Oil kompaniyasining bosh direktori John Worthington edi. Suhbat davomida Worthington Michael Benedumga ish taklif qildi. Benedum taklifni qabul qildi va natijada shunchalik ko'p neft konlarini topdiki, ungacha hali hech kim bu qadar ko'p kon ochmagan edi deya ta'riflangan yirik odamga aylandi. Aytishadiki, inson to'g'risida u yashagan falsafiy dunyoqarash, maslaklar asosida tasavvur hosil qilish mumkin. Benedumning pul haqidagi falsafiy qarashlarini taxminan shunday ifodalasa bo'ladi. Men bor yo'g'i unga homiyman, xolos. Uning yordamida jamiyat hamda odamlar uchun yoqimli, qulay imkoniyatlar yaratishga urinaman. Bu menga juda shinam hamda yoqimli imkoniyat yaratib beradi. Ulug'vor g'oyaga fidoyilik ko'rsatgan aksariyat kishilar qatori Benedum ham uzoq yashadi. U o'zining 85 yoshini tantana qilishganida shunday degan edi. Mendan shu yoshimda qanday qilib o'zimni tutib turishim haqida so'rashadi. Mana mening retseptim. Yillar o'tganini sezmaslik uchun men doimo bandman. Har narsadan nafratlanmayman. Faqat xudbinlik, o'rtamiyonalik, sotqinlik bundan mustasno. Qo'rqoqlik, xoinlik, befarqlikdan tashqari biror narsadan qo'rqmayman. Hech narsaga havas qo'ymaslik kerak. Qo'shnimdagi ochiqko'ngillilik va bag'rikenglikdan tashqari boshqa hech narsaga havas qo'ymadim. Ko'pincha do'stlarim haqida o'ylayman. Imkoniyatga qarab ba'zan dushmanlar to'g'risida o'y suraman. Mening nazarimda inson yosh bo'lar ekan, undagi ishonch, iymon ham shu qadar yosh. Bugun esa men boshqa vaqtga nisbatan o'zimga eng yaqin ko'ringan mamlakatim va Allohimga ishonaman. Ulug'vor g'oya fidoyisi uzoq yashaydi. Bu xuddi ko'hna dunyo kabi eski haqiqatdir. Inson yashash uchun nimagaki ega bo'lsa, u uzoq yashaydi. Biz Guver va general Wood kabi insonlar bilan yaxshiroq tanishganimizdan keyin buni tushunib yetdik. Ular mamlakat navqironligi uchun uzoq yashadilar. Ularning o'y-fikrlari va vaqtlarini boshqalar foyda keltiradigan loyihalarga sarfladilar. Ularning har biri munosib hayot kechirdi. Ulug'bor g'oyalar bilan qurollangan bu insonlar qoniqarli va terapevtlik kuchini his qilishdi. Yaqin kishilari mehr-muhabbatini ulardan aslo ayamaydilar. Ehtimol sizda ham Endryu Karnegi yoki Michael Benedumdagi kabi moddiy yetishmovchiliklar uchramas. Ammo bu sizning shaxsan ulug'vor g'oyaga ega bo'lish imkoniyatingizni yo'qqa chiqarmaydi. Ervin Rudolf oxirgi chora sifatida bu vaziyatda o'zini tutib tura olmadi. Ukam va mendan tashqari barcha qamoqxonada. Ervin butun hayotini surunkali ishsizlik hukm surgan hududlardagi bolalarga yordam berishga bag'ishlagan edi.
Bu ish o'ziga xos minnatdorchilikdan iborat bo'lib, o'z paytida uni yangi o'smirlar klubi qutqarib qolgan. Mazkur klub uning yoshligi o'tgan g'avg'oli tumanda tuzilgan edi. Irvin Rudolf qanday qilib o'smirlar klubiga kirib qolgan? U Chikagoning North Avenue va Haslet Street ko'chalari kesishgan joydagi nochor kvartalda yashardi. Irvin bezorilar to'dasi bilan izg'ir edi. U yerda ularni har qadamda bir talay nojo'yaliklar, har xil mushtlashuvlar kutib turar. Ularga bolalarning aralashmagani ma'qul edi. Aslida ularning vaqtini bu nojo'yaliklardan chetda ushlab turadigan mashg'ulotlarning o'zi yo'q edi. Bir kuni qo'shni tashlandiq cherkov binosida o'smirlar klubi ish boshladi. Men bilan ukam to'daning klubga qatnaydigan yagona a'zolari edik, deb izoh beradi Irvin. Hozir men va ukamdan tashqari ularning hammasi turmaga tashlangan. Agar klub bo'lmaganida biz ham o'sha yerda bo'lardik. Irvin shuning uchun ham minnatdor ediki, aynan o'smirlar klubi ular uchun barcha narsani qilib berdi. Irvin o'zining butun hayotini og'ir hududdagi bolalarga yordam berishga bag'ishladi. Uning g'ayrat-shijoati, sa'y-harakatlari tufayli Chikago o'smirlar klublari beqiyos qo'llab-quvvatlash, pul mablag'lariga ega bo'ldi. Uning sa'y-harakatiga ko'pgina obro'li, nufuzli kishilar bosh bo'lishdi. Bugun minglab erkak va ayollar o'zlarining ulug'vor g'oyalarini amalga oshirib, vaqt va pul sarflab, butun mamlakat bo'ylab o'smirlar klubi talabini qondirmoqdalar. Aytish mumkinki, ularning ulug'vor g'oyalari sizning hayotingizga ham ijobiy ta'sir o'tkazar edi. Agar siz barcha imkoniyatlarni ishga solsangiz, hech qachon o'z nomingizga yolg'on va aldov tushirmasangiz, o'zingizga bildirilgan ishonchni hamisha oqlashga harakat qilsangiz, agar siz ruh va tanani doimo pokiza tutishga urinsangiz, agar sizning odat, so'z, ko'ngil ochishlaringiz namuna bo'lib xizmat qilsa, sheriklaringiz so'zsiz obro'-e'tiborga sazovor odamlardan iborat bo'lsa, agar siz boshqalar huquqini qistovlar yoki do'stlarning pand-nasihati hamda dushmanlar tomonidan qilinadigan tahdidga qaramay mahkam turib himoya qilsangiz, agar omadsizliklar sizning muvaffaqiyat qozonishga bo'lgan intilishingizni uyg'otib yuborsa, agar siz qo'rquv his-tuyg'usidan aslo hayiqmay xavf-xatarni mardonavor kutib olsangiz, agar siz vijdonan ishlab qulay imkoniyatlarni mumkin qadar ishga solsangiz, agar mol-mulkni behuda ishdan chiqarmasangiz, agar pulni shunchaki savurmay faqat hayotiy ehtiyojlarga sarf etsangiz, moliyaviy tomondan ularni qo'llab-quvvatlab, vaqtni munosib ishlarga sarflab, ezgu xatti-harakatlarni amalga oshirsangiz, ammo minnat qilmay, mukofot in'om kutmasdan bajarsangiz, agar siz barcha bilan munosabatda bo'lsangiz va har qanday erkak, ayol va bolaga uning irqi, terisining rangi va diniy e'tiqodidan qat'iy nazar aka-ukalik mehr-oqibatini ko'rsatib namoyon etsangiz, agar siz xavf-xatarni bilib olsangiz, pala-partishlik ko'rinishlardan xalos bo'lsangiz, yarador kishilarga yordam ko'rsatish qobiliyatiga ega bo'lsangiz, inson hayotini saqlab qolish, biriktirilgan majburiyatlarni bajarish va mas'uliyatni bab-barobar xuddi uydagidek ishda ham baham ko'rsangiz, agar siz barchaga, ayniqsa zaiflar, yordamdan mahrum va benavolarga izzat-ikromda bo'lsangiz, agar siz zaruratsiz birorta jonivorni o'ldirmasangiz, uni mayib qilmasangiz, har qanday hayvonni himoya qilishga intilsangiz, agar siz har qanday sharoitda jilmaysangiz, ishlarni ishtiyoq bilan imillamay bajarsangiz, hech qachon mas'uliyatdan o'zingizni chetga olmasangiz va qiyinchiliklar oldida hech qachon norozilik bildirmasangiz, agar siz
qonuniy hokimiyatni hurmat qilsangiz, axloq odob me'yorlariga qarshilik ko'rsatmasangiz, unga iqror bo'lsangiz, agar siz yaratgan va yurt oldidagi o'z majburiyatlaringizni, barcha imkoniyatlarni ishga solib bajarsangiz, atrofdagi odamlarga istalgan paytda aqlga ega bo'lib, axloqiy, mustahkam, qat'iy bo'lsangiz, demak, bizning hayotimiz va harakatlarimiz botiniy ongimizga muhrlanib qolishi bilan belgilanadi. Bunday aks etish qasam yoki boy-skaut qonunlariga o'xshaydi. Boy-skaut harbiy siyosiy xarakterdagi bolalar tashkilotlari. Siz qanday kishi bo'lmang, shunday me'yorlar bilan yashashga rozi bo'lasizmi? Henri Kayzer ham ulug'vor g'oyaga fidoyi kishi edi. U dunyo yanada yaxshi bo'lsin deb ancha ter to'kdi. Uni ustaxona devoridagi bitta iqtibos ruhlantirib yubordi. Bu sizni ham ilhomlantirishi mumkin. Nima, yana berish kerakmi deb sarosimaga tushib so'rayman men. Men nima qilay? Faqat ishim beraverishmi? Yo'q, deb javob berdi farishta menga teshib yuborgudek nazar tashlab. Faqat Parvardigor senga ato etganni to'xtatmaguncha boshqalarga berishni shunchaki davom ettiraverasan xolos. Kitobning shu joyiga kelguncha siz muvaffaqiyatga eltuvchi yo'l nimadan boshlanayotganligini anglab oldingiz. So'ngra sizni 5 ruhiy bomba muvaffaqiyatga kirishish uchun uyg'otib yubordi va boylikdan iborat qo'rg'onning kalitini qo'lingizga tutqazishdi. Endi esa muvaffaqiyatga tayyor bo'ling. Keyingi bo'limlarning maqsadi sizni ana shunga tayyorlashdir. 5-yo'l ko'rsatkich. Mulohaza uchun ma'lumot. Ulug'vor g'oyani rivojlantirish uchun mukofot, to'lov va maqtovlarni kutmasdan, o'zingizda borini boshqalar bilan baham ko'ring. O'zingizning saxovatli harakatlaringizni pinhon tuting. Ilgari va hozir kim bo'lishingizdan qat'iy nazar, o'zingizdagi boshqalarga foydali bo'lishning kuchli xohish istagini uyg'oting. Agar dunyoni idrok etish tamoyilini egallab olsangiz, o'zingizning shaxsiy ulug'vor g'oyangizni rivojlantirasiz. O'zingizda borini boshqalar bilan baham ko'rsangiz, o'zingizda qolgani o'sadi va ko'payib boradi. Bu ishni qancha ko'p bajarsangiz, unga shuncha ko'p ega bo'la borasiz. Barcha bilan yaxshi va xohlagandek baham ko'ring. Yomon va istalmagan narsalardan chetda xolis turing. Ulug'vor g'oyani rivojlantirish xuddi yakkayu yolg'iz bolasidan mahrum bo'lgan ona kabi to'g'ri ishning bir bo'lagiga aylanishi kerak. Fe'l-atvor xuddi qirrador tosh kabi muvaffaqiyat qozonish va undan ortda qolishda asqotadi. Ammo xarakterni qanday yaxshilash mumkin? Qo'lingizdagi kitob sizga to'g'ri javoblarni topishga yordam beradi. Shunchaki umr kechirishdan ko'ra butunlay cheksizlik ma'qul. U esa bu hayotda munosib yashashdan iborat. Siz bunga ishonasizmi? Agar ishonmasangiz, bu sohada qanday qadam tashlayapsiz? Qizg'in xohish istak harakat sari qo'zg'alishga turtki beradi. U ko'zga ko'rinarli muvaffaqiyatning asosiy sharti hisoblanadi. O'zingizda kuchli xohish istakni qo'zg'ab, maqsadga erishishingiz mumkin. Maqsadni aslo ko'zdan qochirmang va uni qo'lga kiritishga doimo intiling. Ulug'vor g'oyaga erishish va unga rioya etish uchun mardonavorlikka hamda qurbonlar berishga tayyor turish kerak. Balki sizga xuddi doktor Jozef Rayan kabi atrofdagi kishilarning masxara qilishlari va beparvoligiga qarama-qarshi turishga to'g'ri kelib qolar. Kimdir barcha yovuzliklar ildizi pulda deydi. To'g'risi esa barcha yovuzliklarning ildizi pulga muhabbat qo'yishdadir. Va eng kichik haqiqat shundaki, pul ham, saxovat ham qabohatga olib kelishi aniqlangan. Bu mayda-chuda narsalar sizning dunyoni qanday idrok etishingiz,
tajribaga asoslangan ijobiy tarzdami yoki salbiy tarzdami, aynan ana shunga bog'liqdir. Endri Karnegi, Henry Ford, Michael Benedum kabi kishilar o'z pullaridan xayr-u saxovat, ta'limiy va diniy fondlar tashkil etishda foydalanganlar. Ulug'vor g'oyalarning ijobiy jihati shundaki, u shunday insonlarni ro'yobga chiqargan. Ular asrlar bo'yi yashaydilar. Hayotdan olmoqchi bo'lgan barcha qimmatli narsalaringiz mehnat qilishga arziydi. Sizdan pulni xayr-ehsonga sarflash yoki to'g'ri ishga vaqt ajratishni so'rashsa, shunday iqtibosni eslang. Nima, yana berishim kerakmi? Sarosima ichida so'radim men. Ishim faqat berishdan iboratmi? Yo'q, dedi farishta menga teshib yuborguday nigoh tashlab. Faqat Parvardigor senga ato etganini to'xtatmaguncha boshqalarga berishda davom etasan. Boshqalar bilan baham ko'rgan narsalaringiz ko'payib boraveradi. Nimani yashirsangiz, o'sha kamayib ketadi.